ot hurkib ketdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yiqilib tushishga yaqin bo'ldi. Shunda payg'ambarimiz shuni to'xtadilarda, qabrlarni ko'rib, bu qabrda egalarni kimlar taniysiz? Har bitta mayyit vafot qilib, janozasi o'qilib, qabrga qo'yilar ekan, ustiga tortayotgan tuproqning ovozlarini eshitadi. Oxirgi ko'mgan odam qabr azobi va uning ne'matlari haqida bugungi darsimiz. Albatta, qabr azobi haqida gapiriladigan bo'lsa yoki qabr haqida gapirilsa, bu so'zda qo'rquv bor. Lekin bu qo'rquv foydali qo'rquv. Hasan Basriyning oldiga bir to'p kishilar kelib aytdilarki, bizni ba'zi bir odamlar azobi qabr bilan, qiyomatni dahshatlari bilan shunday qo'rqishadiki, yuraklarimiz yorilib ketgudek bo'ladi. Shunda Hasan Basriy javob beryaptiki, oxiri halokat bo'ladigan xotirjam hayotdan ko'ra, oxiri xotirjamlik bo'ladigan xavotirli, qo'rquvi bor hayot afzaldir. Inson dunyoda oxiratdan qo'rqib, qabrdan qo'rqib, Alloh taoloning oldida turishidan qo'rqib yashar ekan, albatta buni ibodatga doim tutib turadi. Lekin inson dunyo hayotiga aldanib, xotirjam bo'lib, o'lim va oxiratdan g'ofil bo'lib qolishligi uni gunohlarni isrof qilib olishiga sabab bo'ladi. Ya'ni inson doimiy suratda o'limni esdan chiqarmaydigan bo'lsa, namozini vaqtida o'qishga harakat qiladi. Birovni dilini ortib qo'ysa, vaqtida borib kechirim so'rashga harakat qiladi. Lekin mana shu oxiratdan g'ofil bo'lgan kimsa ulgiyman degan narsa uni chalg'itib qo'yadi. Qabr haqidagi so'zda albatta qo'rquv bor, lekin bu qo'rquv foydali bo'lgan qo'rquv. Hujjatul Islom bo'lgan Imom G'azzoliy shunday keltiradi kitoblarida. Qiyomat dahshatlaridan faqat u haqida dunyoda ko'p fikr qilgan kishigina omonda bo'ladi. Qiyomatning dahshatidan kim omonda bo'ladi? Ana shu dahshat haqida ko'p fikr qilib qo'rqqan odam. Zero Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, Alloh taolo bir bandaga ikkita xotirjamlikni ham bermaydi, ikkita qo'rquvni ham bermaydi. Inson dunyoda Allohdan qo'rqsa, oxiratga xotirjamligi qoladi. Agar dunyoda Allohdan xotirjam, beparvo o'tadigan bo'lsa, oxiratda unga qo'rquv qoladi. Demak, qiyomatning dahshatlaridan shu qiyomat haqida ko'p fikr qilgan odam omonda bo'ladi. Bundan ham yomonrog'i nima? Insonni oxiratda esdan chiqarib qo'yishligidan ham yomonroq narsa nima? Unga bir Allohni eslatsang, azobi qabrda eslatsang, aytadiki, azobi qabrdan Allohning o'zidan panoh so'rayman deydi-yu, hech narsa qilmaydi. Alloh saqlasin, Alloh saqlasin-da, qabrimizni kerak qilsin-da, keyin qilsin-da deydi-yu, lekin hech narsa qilmaydi. Imom G'azzoliy bunaqa odamlarni quyidagi misol bilan tushuntiradi. Tasavvur qiling, bir kishi sahroda orqasidan arslon quvib kelyapti. Yugurgancha qochib kelib, katta bir qasrda oldiga kelib to'xtadi. Eshigini oldiga bordi-da, devorlari baland, eshiklari mustahkam, eshikning oldiga keldi-da, mana shu qal'ani baland devorlari bilan, mustahkam eshiklari bilan mana shu sherni yomonligidan panoh tilaman dedi-da, eshik tagida turaverdi. Ichkariga kirmadi. Bu panoh so'rashligi, bu himoyalanishlik unga asqotmagandek. Dunyoda oxiratdan qo'rqyapman deb, bizni ham dilimiz toza deb, azobi qabrdan saqlasin deb, biz ham Xudodan qo'rqamiz, dilimiz oq desa-yu, lekin mana shu aytgan so'zi uni amalga chorlamaydigan bo'lsa, bu odamning gapi quruq gapdan boshqa narsa emas. Bu qo'rquvi hech qanday foyda bermaydi. Bu dunyo juda ham qisqa. Juda ham qisqa. Mana shunday bir hasharotlar bo'lar ekan, tong otganda tuxumini yorib chiqib, kun botgunga qadar ulg'ayib, yeb, ichib, juftini topib, tuxum qo'yib, kech payt o'lar ekan. Ya'ni mana shu hasharot uchun bu hayot nihoyatda uzun. Lekin 60 yil, 70 yil yashaydigan inson bu hasharotga qarab turib, naqadar umri qisqa-ya, nimaga o'lgurkin a? Endi 1000 yil yashagan odamlardan bizni 60 yil, 70 yil hayotimiz so'ralsa nima deyishardi ekan? Nuh alayhisalom zamonlarida bir ayol aytgan ekan, oxir zamon odamlari 70 yil, 60 yil yashaydi desa, o'shalardan bittasini ko'rgan bor der ekan. Nimaga desa, ularga aytar edim, bitta sajda bilan o'tkazib yuboringlar 70 yil umringlarni. Bu qisqa umr deb aytardim deydi. Bu qisqa umr. Bu yerda 70 yil yashaganlar bor, yarmiga kelganlar bor, endi balog'atga yetganlar bor. Bu hayot juda qisqa. Hayotni qisqaligini Alloh taolo Qur'onda quyidagi oyat bilan bayon qiladi. Astagfirullah. Qala kam labistum fil ardi adada sinin? Qalu labisna yawman aw ba'da yawm fas'alil 'adin. Alloh taolo kofir bandalarni qiyomatda hisob-kitob qilib so'raydi. Yerda qancha yil turdinglar?
Ular aytadilar, bir kun yo yarim kun sanab turguchi farishtalaringdan so'ragin. Bir kun yo yarim kun. Har kim necha yoshga kirishidan qat'iy nazar, necha yoshga kirganidan qat'iy nazar orqasiga qarasa, bir kun yo yarim kun yashaganga o'xshaydi. 1000 yil yashagan bo'lsa ham, 1 yil yashagan bo'lsa ham. Alloh dedi, agar sizlar biladigan bo'lsangizlar, dunyoda juda oz turdingiz. Ya'ni sizlar abadiyda bo'lgan hayotinglar juda oz muddat edi. Birodarlar, 100 yilda oldida 70 yil nima? 1000 yilda oldida 70 yil nima? Endi abadiyatni oldida 70 yil nima? Mana shu hayot peshonamizda turibdi. Mana shu hayot oldimizda turibdi. Yoki sizlarning gumoningizcha dedi Alloh taolo, afahasibutum annama xalaqnakum abatan va annakum ilayna la turja'un. Mana qo'limdagi qalam ma'lum bir maqsadda yasalgan, yaralgan emas, yasalgan. O'zini ishini bajara olmay qolgan kuni irg'itilinadi. Mana bu ustida yonib turgan lampochkani ichidagi kichkinagina wolframni uzilib ketsa, ustidagi figurasi har qancha chiroyli bo'lmasin, nima qilamiz? Tashlab yuboramizmi? Ana shu lampochka o'zini ishini bajara olmay qolgan paytda hech kimga kerak bo'lmay qoladi. Xuddi shunga o'xshaganda inson dunyoga keldi, maqsadi bitta edi undan. Insonni yaralishidan maqsad bitta edi, Allohga qulchilik qilishlik edi. Va ma xalaqtul jinna val insa illa liya'budun dedi Alloh. Men jinlarni ham insonlarni menga ibodat qilsin deb yaratganman dedi. Ibodat qilmadimi? Ana shu kuyib qolgan lampochka emasmi bu? Alloh so'rayapti. Yoki sizlarning gumoningizcha biz sizlarni behuda, ya'ni dunyoda sizlarga biror vazifa bermaydigan, oxiratda hisob-kitob qilinmaydigan holda yaratdik-ku, sizlar bizning huzurimizga qaytarilmaysizlar. Bekardan bekarga keldik deb o'ylabsizlarmi deyapti. Bekarchi ish chiqarishimiz qilmaymiz. Faraz qiling, o'sha shaharda bir chetidagi yo'lda bir odam kechasi 3 ta yurgan bo'lsa. Nima qilyapsan desa, shunday yuribman o'zim desam. Ya bir ishi bor, bir maqsadi bor desangiz ketaverasiz. Ertasi ham, indini kuni ham shu ishni qilib yurgan bo'lsa, bu odam joyidanmi kallasi deysiz. Bekordan bekarga u yerda yurmaydi odam. Agar bekordan bekar yurgan bo'lsa, demak aqli joyida emas ekan. Alloh taolo so'rayapti, men sizlarni bekorga yaratganim yo'q. Inson bekarchi ishni xohlamaydi. Qanday qilib Robbil alamin bo'lgan zot bekarchi ish qilgan bo'lsa? Zotan haq podshoh Alloh biron ishni behuda qilishdan yuksakdir. Hech qanday iloh yo'q, magar u ulug' arsh sohibidir. Alloh taolo faqat qo'rqitib qo'ymasdan amal qilishlikka buyuradi. Alam ya'ni lil ladina amanu an taqsha'a qulubuhum li zikrillah wa ma nazala minal haqq wa la yakunu kal ladina utul kitaba min qabl fatala alayhimul amad faqasat qulubuhum wa kathirun minhum fasiqun. Iymon keltirgan zotlar uchun dillari Allohning zikriga va nozil bo'lgan haq Qur'onga moyil bo'lish vaqti kelmadimi? Mo'min bo'ladigan bo'lsanglar, Allohning zikriga moyil bo'ladigan vaqt kelmadimi? 60 yil yashab ajali kelmagan kishiga hujjat qoyim bo'lmadimi ziyoniga? 30 ga kirib to'satdan keladigan halokatlardan omon bo'lib, o'lmasdan yashab turganligi unga Allohning zikriga moyil bo'lishiga vaqt kelganligini belgisi emasmi? Balog'atga yetib, aql hushini tanigan odamlarga Allohni tanib, uni zikriga moyil bo'ladigan vaqt kelmadimi? Nimani kutadi inson? Ibn Umar roziyallohu anhu aytadiki, bir kuni Nabiy sallallohu alayhi vasallam meni yelkamdan ushlab turib aytdilarki, "Kun fid dunya ka'annaka g'arib aw abiru sabil." Dunyoda g'aribdek yoki musofirdek bo'l dedi. Safarga ketayotgan odam shu safar uchun eng kerak bo'lgan zarur narsalarnigina oladi. O'zi ko'p narsani olgisi keladi, lekin iloji yo'qda ko'tarib ketishlikda. Eng zarurini oladi. Yurishlik qiyin bo'lganligi uchun. Dunyoda musulmon odamga, umuman insonga nima kerak desa, oshiqcha narsa kerak emas. Mana birodar, Ramazonda turibmiz. Ozgina ertaman narsa yesak ham yuribmiz, ha? Demak, inson hojatga ham kamroq borasiz. Nimaga desa, oshiqcha narsa yeyilmayapti-da. Insonga yeyotgan ovqat o'zi oshiqcha ekan hozirgi kunda. Kiyayotgan kiyim oshiqcha ekan, solayotgan uy oshiqcha ekan. Insonga nima kerak? O'sha umurtqasini tikka qiladigan, aql hushini joyida qiladigan ozgina ovqat kerak. Issiqdan, sovuqdan ehtiyot qiladigan kiyimi boshidan bitta tom kerak. Albatta uni marmar bilan uyini sahnasini bezashi shart emas. U ham o'ladi, bu ham o'ladi. Ibn Umar roziyallohu anhu mana shu hadisni qachon eslasa qo'shib qo'yardi o'zidan. Agar tong ottirgan bo'lsang, kech kirishini kutma. Agar kech kirgizgan bo'lsang, tong otishini kutma.
Sog'ligingdan bemorligingga, hayotingdan o'limingga olib qo'y. Sog'ligingda ibodatni qilib ol, sog'ligingda ishlab ol. Kasal bo'lib qoladigan bo'lsang, namoz o'qiy olmay qoladigan bo'lsang, tahorat usha olmay qoladigan bo'lsang, yoshligingda qilib qo'ygan bo'lgin. Endi tirikligingdan o'ligingga olib qo'y. Mana aytdik, qaysi sadaqa afzal desa, sog'lom, baxil, kambag'al bo'lib qolishdan qo'rqib, boy bo'lishingdan umidvor bo'lib turgan holingda qilgan sadaqang afzal. O'layotganingda falonchiga po'kinchiga dema, endi pul o'shalarniki deb Nabiy sollallohu alayhi vasallam. Tirikligimizdan o'limimizga olib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Aqida-i Tahoviyaning sharhida shunday so'zlar keltiriladi. Rasulullohdan qabr azobi va ne'mati, ikki farishtaning savoli haqidagi xabarlar mutawatirdir. Unga e'tiqod qilish vojibdir. Uning kayfiyati haqida gapirmaymiz. Ba'zi kishilar azob va qabrda shubha qilishadi. Mana quyida oyatlar, hadislarni o'qib beramiz inshaalloh. Mana shu shubhalar ko'tarilsin. Bu ishlar g'aybiy ishlardan. G'ayb ishlarida faqat oyatga, hadisga da keltirilgan narsaga aytamiz. Uning ichida bo'ladigan narsaga aqlimizni ishlatmaymiz. Qana qilib bo'lishi mumkin. Qabrga kirgizib qo'ysa, o'tkazib qo'ysa, bosh tegib qolsa. Qana qilib unchaga kelib ikkita farishta sig'adi. Qana qilib ko'z yetganchalik kengaytirib qo'yadi. Bunaqa aql ishlatilmaydi bunaqa joylarda. Oyatda, hadisda aytilganimi? Tamom. Kayfiyatini Alloh o'zi biladi. Inson ko'zi ko'rmagan narsa yo'q bo'lmaydi. Insonni ko'zi ko'rmasanglar, u yo'q degani emas. To'kni ko'rmaysiz, issiqni ko'rmaysiz, sovuqni ko'rmaysiz, haroratni ko'rmaysiz, havoni ko'rmaysiz. Uni ko'radigan va uni his qiladigan boshqa a'zolar bor. Ovozni ko'z bilan bilib bo'lmaydi. Uni ko'radigan alohida asbob bor. Hidni ko'z bilan bilib bo'lmaydi. Hidni biladigan asbobi bor. Xuddi shunga o'xshagandek, g'ayb ishlariga siz bilan biz aqlimizni ishlatishimiz shar'an man qilinadi. Alloh taolo aytdimi, payg'ambar aytdimi, ishonaveramiz. Insonning ruhi Alloh taoloning huzurida qaysi kitobga yozilishligi xabar aytilgandan keyin jasadiga qaytariladi. Endi bu jasadiga qaytishlik siz bilan biz ko'rgandagi holatda bo'lmaydi. Qana bo'ladi? Alloh a'lam. Mana bitta misol. Ruhni jasaddan chiqib qaytib ketishiga bitta misol. Hammamiz ko'rganmiz. Hammamiz bo'lamiz har kuni. Uxlayotgan odamni qarasangiz, tillayotgan bo'ladi. Bezovta bo'layotganini ko'rasiz. Yuragi takappuk bo'lib uyg'onib ketadi cho'chib. U tirikmidi, o'laymidi? Tirigan emas edi, o'lagan emas edi. Tirik desangiz, harakatlanmayapti, ixtiyori qo'lida emas. O'lay desangiz, yuragi uryapti. Bularni qarasangiz, kuladi uxlayotgan joyida. Bular yuguradi, tipirchilaydi. Ya'ni mana shu uyqu xos bir boshqacha hayot. Siz bilan biz uyg'onganda o'tkazadigan hayotimizdan boshqacha hayot. Dunyoda o'zida ikkilashyapti inson. Uyg'onib olma dedi, yuragim takappuk bo'lib ketdi, yomon qiynalib ketdi. Uyg'onsam tushim ekan, Allohga shukr dedim. Yo bo'lmasam, kun uyg'onsam tushim ekan, uxlolmabman dedim. Zo'r narsa bo'lyapti dedi. Ya'ni rohatini ham his qiladi. Mashaqqatini ham sezadi, lekin u dunyoda o'zida. Xuddi shunga o'xshagandek, qabrdagi hayot ham siz bilan biz bilgan hayotdan boshqacha hayot. Buni kayfiyatini Alloh subhanahu va taolo o'zi biladi. Quyida bu Aqidatu Tahoviy kitobining sharhida keladi. Biling, qabr azobi u barzax azobidir. Jazoga loyiq holda vafot etgan har bir kishi, diqqat qilinglar. Jazoga loyiq holda o'lgan har bitta kishi qabrga ko'miladimi, ko'milmaydimi? Yo'lbars yeb ketadimi? Kuyib kul bo'lib ketadimi? Kulini shamol uchirib ketadimi? Dengizga cho'kib ketadimi? Qabrga kirgan odamning ustida qanaqa ishlar bo'lsa, hammasi sodir bo'ladi. Hisob-kitob, farishtani kirishi, qovurg'alarni bir-biriga kirishib ketishligi, o'tkazib qo'yishligi va hokazolar. Qanday qilib turpoq kuyib kul bo'lib ketgan bo'lsa, vallohu alam. Har bitta o'lgan kishi qanaqa holatda o'lib, qaysi holatda yo'q bo'lib ketgan bo'lsa ham, qabr azobiga loyiq bo'lsa, qabr azobini totadi. Bu Alloh taoloning qudratidagi narsa. Qabr azobi haqida ko'p hadislar kelgan va ulamolar ba'zi oyatlarni azobi qabrga ishora deb ittifoqqa kelishgan. Ana shu oyatlardan biri. وَلَوْ تَرَى إِذِ الظَّالِمُونَ فِي غَمَرَاتِ الْمَوْتِ وَالْمَلَائِكَةُ بَاسِطُو أَيْدِيهِمْ أَخْرِجُوا أَنفُسَكُمُ الْيَوْمَ تُجْزَوْنَ عَذَابَ الْهُونِ. Ey Muhammad, bu zolimlarni o'lim gidobida qolgan o'lim farishtalari qo'llarini cho'zib, jonlaringizni beringiz,
Bu kun Alloh sha'niga nohaq gaplarni aytganingiz va uning oyatlaridan yuz o'girib, kibr havo qilganingiz sababli xorlik azob bilan jazolanadigan kuningizdir. Boshqa oyat. Sanu'azibuhum marratayn thumma yuradduna ila azabin azim. Biz deydi Alloh taolo, ularni qayta-qayta azoblaymiz. Ya'ni 2 marta azoblaymiz deydi. So'ngra buyuk azobga kirib ketadi. Buyuk azob qachon bo'ladi? Qiyomatda bo'ladi. Shu qiyomatgacha nima deyapti Alloh? 2 marta azoblaymiz deydi. Bittasi dunyodagi qatl qilinishligi, dunyodagi xorligi bo'lsa kofirlarning. Ikkinchisi qabrdagi azob. Uchinchisi qiyomatdagi azob deyilyapti. Mana shu oyatdan bilinib turibdiki, azobi qabr haq. Quyida o'qiganimiz oyat karimadagi dalilni ulamolar azobi qabrni bor ekanligining eng katta dalili deyshadi. Va haqa bi ali fir'auna su'ul azab. An-naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiyya va yawma taqumu as-sa'atu fa adkhilu ala fir'auna ashadda al-'azab. Mana hammamiz bilamiz, Musa alayhisalom qissasida o'qiganmiz. Fir'aun oilasi mana suvga cho'kib o'lgan Fir'aun qo'shini bilan Fir'aun oilasi erta yu kech har kuni 2 marta azobga borib o'tiradi. Har kuni. Bas Alloh u iymon keltirgan kishini ularning yomon makr hilalardan saqladi va Fir'aun xonadonini yomon azob o'rab oldi. U azob bir olovdirki, ular erta yu kech o'shanga ko'ndalang qilinib kuydirilurlar. Qiyomat soati qoyim bo'lgan kunda esa do'zax farishtalariga Fir'aun xonadonini eng qattiq azobga kiritinglar deydi. Ya'ni qiyomat bo'lgunga qadar 2 marta azoblaylar deyapti. Ertalab 1 marta, kechki payt 1 marta. Ana shu payg'ambarimizning Merojga chiqqan kechasidagi aytgan hadisga xulosasi, ana shu sutxo'rlarni uyda katta qorinlar bilan chalqamchayotgan paytda Fir'aun oilasi ertaman bu yoqqa tepalab o'tadi, azoblangani qaytib keladi, tepalab o'tadi. Kechki payt boradi azoblangani, azoblanib qaytib keladi. Mana shu sutxo'rlarni qornini tepalab o'tadi degan payg'ambarimiz. Fir'aun oilasi kuniga 2 marta azoblanadi. Qachon azoblanadi? Qiyomatgacha. Qayerda azoblanadi? Qayerda ular hozir? Qabrda. Suvga cho'kib ketdi-yu. Yuqorida aytib o'tdik, cho'kib bo'ladimi, kuyib bo'ladimi? Azobi qabrga loyiq bo'lgan banda borki, shu azobga boradi. Qur'ondagi azobi qabrni haq ekanligiga ishoralardan yusabbitullohu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya va fil axirah. Alloh iymon keltirgan kishilarni hayotda dunyoda ham, oxiratda ham ustuvor so'z, iymon kalimasi bilan sobit qadam qiladi. Dunyoda ham Alloh taolo shu kalima bilan mustahkam qiladi. Qabrga kirganda munkar nakir, mana shu bir dahshatli ko'rinishda kirgan ikkita farishtani savoliga la ilaha illalloh Muhammad rasululloh dedi-da, sobit turadi shu bilan. Bu azobi qabrga ishora. Imom Buxoriyda keltiradi, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar, mana shu oyat azobi qabr xususida nozil bo'lgan dedilar. Imom Muslim rivoyatida Oysha onamiz oldiga 2 ta yahudi ayol kirib keldi. Ba'zi rivoyatlarda tilanib kirib keldi deydi. Oysha onamiz unga bir sadoqat qilganida Alloh sizlarni azobi qabrdan saqlasin. Oysha onamiz aytadilarki, bu yahudiylarning yana to'qib olgan bidiyati bo'lsa kerak deb ishonmadi. U ayol chiqib ketgandan keyin Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kirib keldi. Rasulullohga haligi yahudi ayolning gapini aytsam, to'g'ri aytibdi dedi. To'g'ri aytibdi dedi. Qabrida azoblanadi insonlar dedi. Va deydi Oysha onamiz, mana shu kundan boshlab payg'ambar sollallohu alayhi vasallam qachon namoz o'qisa, orqasidan azobi qabrdan Allohdan panoh tilayotganligini eshitdim. Asmo bint Abu Bakrdan rivoyat qilinadi Imom Buxoriy rivoyati. Rasululloh bir kuni xutba o'qigani turdi hamda kishi qabrida yo'liqadigan fitna, qabr fitnasi haqida gapirdi. Odamlar qo'rqib ketdi, odamlarda g'ala-g'ovur ko'payib ketganidan Rasulullohning ovozini eshitmay qoldi. Shunda yonimda turgan kishiga Allohning rahmat qilsin, Rasululloh oxirida nima dedi men eshitmay qoldim deganida, hali kishi aytib beryaptiki, Rasululloh shunday dedi. Menga vahiy qilindiki, sizlar Dajjal fitnasidan avval qabrlaringizda fitnalansizlar. Har bitta kishi qabrga kirganda fitnaga uchraydi. Birodarlar, Usmon roziyallohu anhu qabr haqida gapirsa tinmay yig'lardi. Sababi qabrda yolg'iz turaman deydi. Qabrda yolg'iz turaman deydi. Yolg'iz qolamiz. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Banu Najjor yerlaridagi bir ekinzordan o'tib ketar ekan, bir 3 ta, 4 ta yoki 5 ta qabrda oldidan o'tib ketar edi, eski qabrlar. Ot hurkib ketdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam yiqilib tushishga yaqin bo'ldi.
Shunda payg'ambarimiz shunday to'xtadilarda, qabrlarni ko'rib, bu qabrda egalarni kimlar taniysizlar? Bir kishi men tanimayman ya Rasululloh. Kim edi bular? Qachon o'ldi bular deb so'raganida, bular ancha bo'ldi o'rganiga shirk holatda o'tib ketdi ular dedi. Ya'ni mushrik holatda o'tib ketdi dedi. Shunda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu ummatlar qabrlarida balolanmoqdalar, mushrik bo'lib o'tib ketganliklari uchun. Agar sizlar bir-birlaringizni qabrga ko'mmay qo'yishinglardan qo'rqmaganimda, Allohga duo qilib, men eshitayotgan ularning ovozini eshittirishini Allohdan so'radim. Ya'ni agar sizlar eshitganinglarda qabrdagilarning ovozini qo'rqqaninglardan biringlar ko'mmay qo'yardinglar. Boshqa hadislarda azobi qabrdagi turgan kishilarning ovozlarini inson va jindan boshqa hamma mavjudotlar eshitadi. Inson va jindan boshqa hamma azobi qabrdagi kishilarning ovozlarini eshitadi. Imom Muslim rivoyati Ibn Abbos roziyallohu anhu aytadiki, Rasululloh azobi qabrdan panoh tilashlikni duosini xuddi sahobalarga Qur'onning surasini o'rgatgandek o'rgatardi deydi. Ya'ni so'zma-so'z, harfma-harfi payg'ambarimiz to'g'ri talaffuz qilishga sahobalarga o'rgatar edi. Nima deb duo qilardi? Parvardigoro, men sendan ojizlik va yalqovlikdan, qo'rqoqlik va baxillikdan, haramdan panoh tilayman. Azobi qabrdan, tiriklar va o'liklarning fitnasidan panoh so'rayman. Payg'ambarimizdan sahih hadislarda azobi qabrdan panoh so'raganligini bilib turib, yana azobi qabrga iymon keltirmaslik bu katta halol bo'ladi. Aqulu qawli hadha va astaghfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah, vassalatu vassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qabr azobi va uning ne'matlari haqida olib borayotgan ikkinchi darsimizni davom etkazamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Usmon roziyallohu anhuning mavlosi Hanidan rivoyat qilinadi. Usmon roziyallohu anhu biror bir qabrning oldidan o'tadigan bo'lsa, yig'lar edi. Shunday yig'lardiki, soqollari ho'l bo'lib ketar edi. U kishiga jannatni zikr qilsa yig'lamaysiz, do'zaxni zikr qilsa yig'lamaysiz, qabr zikr qilinsa shunda yig'laysiz. Usmon roziyallohu anhu javob berib aytdiki, qabr oxirat manzillarining avvalgisidir. Ya'ni oxiratga taalluqli joylarning birinchisi qabr bo'ladi. Agar qabrdan inson najotga erishsa, undan keyingi hamma narsa oson bo'ladi. Agar inson qabrda yengilib qoladigan bo'lsa yoki qabrda najotga erishmaydigan bo'lsa, undan keyingi narsa hammasi qiyin bo'ladi. Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallamning shunday so'zlarini eshitganman dedi Usmon roziyallohu anhu. Rasululloh aytgan edi, men ko'rgan manzillarning orasida eng qo'rqinchlisi qabr edi deb aytadi. Ya'ni qiyomat kunida insonlar dahshatda turar ekan, atrofida odamlar bo'ladi. Jahannamga tushib azoblanadiganlarning yonida kishilar bo'ladi, lekin qabrga kirgan kishining yonida hech kishi bo'lmaydi. Qabrga qo'yib, Nabiy sollallohu alayhi vasallamda shunday bir hadislarda keladi. Har bitta mayyit vafot qilib, janozasi o'qilib, qabrga qo'yilar ekan, ustiga tortayotgan tuproqning ovozlarini eshitadi. Oxirgi ko'mgan odam orqasiga qarab yurib borar ekan, oyoq kiyimlarining ovozlarini eshitadi. Mana shunday holatda inson yolg'iz qoladi. Mana shu kun har bittamiz boshimizda bor. Alboniydan keltiriladi, Buxoriy va Muslim, Abu Dovud rivoyatlari. Nabiy sollallohu alayhi vasallam zamonlarida masjidni tozalab yuradigan bir ayol bo'lar edi. Shu ayol tunda vafot qildi. Rasulullohga xabar yetkazishlikni kariq ko'rishib, bu ayolni shu kechasi ko'mib qo'yishdi. Tong yotganda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu ayolni topa olmasdan, qayerda deb so'raganlarida, bu ayol tunda vafot qildi. Sizga bir xabar berishligini bir kariq ko'rdik, obora ko'mib qo'ydi dedi. Payg'ambarimiz sahobalarni malomat qildi. Masjidni xizmatini qilayotgan, masjidni tozalayotgan ayolga bo'lgan hurmat shunday bo'ldiki, meni u ayolning qabriga olib boringlar dedi. Rasululloh mana shu ayolning qabrida turib, u ayolga janoza o'qidi. Ya'ni masjidni shupurib qo'yayotgan ayolga shunchalik Rasululloh hurmat e'tibor ko'rsatayotgan bo'lsa, masjidni qurayotgan, masjidni obod qilayotgan, masjidni xizmatini qilayotgan kishilarni islomdagi hurmati qanchaligini tasavvur qo'yaylik. Ko'p narsa ketmaydi. Juma kuni kelib polosa yashib qo'yish ham masjidni obod qilishlik. Biror bir lampochka suyib qolsa, uni almashtirib qo'yish ham obod qilishlik. Masjidni biror bir toshini chekiga jildirib tartibga keltirib qo'yish ham obod qilishlik. Shu ham qo'limizdan kelmaydimi? Imom Nasoiyning sahihlarida keltirilgan hadisda Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana sahobalardan Sa'd ibn Muozni manzilat haqida aytadiki, Sa'dning jannatda qo'lini artib tashlab oladigan dastro'moli dunyodagi hamma narsadan afzal.
Nimaga endi Sa'd ibn Muoz haqida gap boshladik? Sa'd ibn Muoz roziyallohu anhu Madinalik ansorlardan edi. Rasulullohning eng ulug' sahobalaridan, ansorlarning sayyididan edi. Bu kishining islomi bilan juda ko'p madinaliklar iymonga kelgan edi. Handaq g'azotida jarohat oladi-da, mana shu tufayli shahid bo'ladi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Sa'd roziyallohu anhuning fazilati haqida aytadiki, Sa'dning jannatdagi dastro'moli dunyo va uning ichidagi hamma narsadan afzal deydi. Ya'ni Sa'dni bitta qo'ldan tashlab oladigan ro'moli, dastro'moli yoki ro'molchasi dunyodagi hamma narsadan afzal deydi. Shu sahoba vafot qilganida Alloh taoloning arshi titragan edi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Buning vafoti uchun Rahmonning arshi titradi. Unga osmon eshiklari ochildi hamda uning janozasida 70 mingta farishta qatnashdi." Sa'd ibn Muozni janozasini o'qib yelkalariga ko'tarilganida sahobalar nihoyatda yengil ekanligini his qilishdida hayron bo'lishdi. Shunda Rasululloh aytdiki, Sa'dni janozasini o'qigani 70 mingta farishta tushdi dedi. Mana shunday ulug' darajaga, maqomga, manzilatga yetgan Sa'd ibn Muoz vafot qilib qabrga qo'yib qaytayotganda Rasulullohning bir ranglari o'zgarib oldi. "Ya Rasululloh, buni sababi nima?" deb so'raganida Rasululloh aytdilarki, "Albatta qabrni bir siqib qo'yib yuborishi haq. Agar kimdir bu siqib qo'yib yuborishlikdan qutulganida, Sa'd qutulgan bo'ladi." Alloh taolaning rahmi kelsin boshqalarga. Mana shunday manzilatli Sa'd ibn Muozni qabr siqib qo'ygandan keyin biz o'zimiz haqimizda fikr qilaylik. Bandani birodarlari qabrga qo'yib, ortlariga qaytar ekanlar, u ularni oyoq kiyimlarining ovozini eshitadi. Uning oldiga ikki farishta kirib, uni o'tkazib qo'yadi. Hamda savolga tutadi. Muhammad haqida nima der eding? Agar so'ralayotgan kishi mu'min bo'lsa, ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasululloh. U Allohning bandasi va uning rasuli deb guvohlik beraman deydi. Agar banda kofir yoki fojir bo'ladigan bo'lsa, bilmayman. Odamlar nima degan bo'lsa, o'shani aytganman men ham deydi. Farishtalar unga la darita va la talita. Sen bilmagansan ham, ergashmagansan ham. Imom Nosiriddin Alboniy jamla tartibga keltirgan hadislar majmuasidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu qabrda bo'ladigan holatni yana ham mufassalroq bayon qiladi. Baro ibn Ozib roziyallohu anhudan keltirilgan hadisni ruh va jasadga taalluqli darsimizda bir qismini o'qigan edik. Bugun shu hadisning davomini o'qiymiz. Farishtalar mo'minni qabrda savolga tutadi. Mo'minning javobi chiroyli bo'ladi. Shunda osmondan nido qiluvchi nido qiladi. Bandam rost aytdi. U uchun jannatdan to'shanglar. Jannat libosidan kiyintiringlar va unga jannatdan eshik ochib qo'yinglar. Unga jannatning hidi, yorug'ligi, harorati, ovozlari kelib turadi. Shunda haligi bandaning qabri ko'zi yetadiganchalik keng, yorug' qilib qo'yiladi. Birodarlar, mana mo'min odamga beriladigan fazilat haqida eshitadigan bo'lsangiz, albatta insonning qalbiga bir xursandchilik, umid bag'ishlaydi. Qabrdagi azob faqat kofir fojirlarga, qo'rqmang. Musulmon odamga bu dahshat, bu vahshat bo'lmaydi. Modomiki mo'min dunyoda ana shu qabr haqida g'am bilan, qayg'u bilan yashar ekan, Alloh taolo bu odamni qiyinchilikka, mashaqqatga qo'ymaydi. Imom G'azzoliy aytganidek, oxirat azobida ko'p fikr qilib yurgan odamgina oxiratda mana shu azobdan omonda bo'ladi. Zero Alloh taolo bir bandaning ustiga ikkita xotirjamlikni ham bermaydi, ikkita qo'rquvni ham bermaydi. Dunyoda Allohdan qo'rqgan odam oxiratda xotirjam bo'ladi. Dunyoda xotirjam bo'lib Allohdan qo'rqmagan odam oxiratda undan qo'rqadi. Munkar Nakirning savoli va o'zining amaliga kishi yo'liqish haqida Rasululloh quyidagini aytadi. Uning oldiga, mo'minning oldiga go'zal yuzli, kiyimlari chiroyli, hidi yoqimli bir kishi kiradi. U kishi ana shu yotgan mayyit mo'minga qarab turib, seni xursand qiladigan narsa bilan xushnud bo'l. Allohning roziligi bilan doimiy bo'lgan jannat ne'matlari bilan xursand bo'l. Bu senga va'da qilingan kun deydi. Shunda haligi mo'min kishi, sen kimsan deydi. Alloh senga yaxshilik xabarini bersin. Yuzingdan yaxshilikda xabari kelyapti. Sen kimsan deydi. Shunda haligi chiroyli kishi javob beradiki, men seni solih amallaringdan. Birodarlar, biz qilayotgan savobli amallarimiz inson suratida qabrimizga kirib, inshaalloh bizga xush xabarni beradi. Bu mo'min uchun beriladigan xursandchilikdir. Allohga qasamki, sen Allohning toatiga shoshilar eding, ma'siyatlardan qochar eding. Alloh seni yaxshilik bilan mukofotlasin. So'ngra jannatdan eshik ochiladi unga. Jahannamdan eshik ochiladi. Har bitta bandani jannatda va do'zaxda bittadan eshigi bo'ladi, birodarlar. Esimizdan chiqmasin.
jannatda va do'zaxda bittadan joyi bo'ladi. Dunyoda qilgan amallarga qarab turib bittasini o'rniga ikkinchisini almashtirib oladi. Agar sen itoatda bo'lmaganingda mana shu do'zaxdagi joy seniki bo'lar edi, deb farishtaga ishora qiladi. Mana shu o'rinda quyidagi oyatning tafsiriga quloq solishimiz o'rni bo'ladi. Va tilkal janna allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Qilib o'tgan amallaringiz sababli sizlarga meros qilib berilgan jannat mana shudir. Ya'ni meros degani otasidan yoki o'ziga yaqin odamidan qolgan narsa meros deyiladi. Endi bu yerda jannat nima uchun meros deyilyapti? Mana aytdik, har bitta kishini dunyoga kelar ekan mo'minmi, kofirmi, unga jannatda bitta joy ajratilgan, do'zaxdan bitta joy ajratilgan. Dunyoda inson qilayotgan amaliga qarab bittasini ikkinchisiga almashtirib oladi. Dunyoda yashab turib, jannatdagi joyini yo'q qilgan kofirlarni bo'shab qolgan jannatdagi joyini dunyoda do'zaxdagi joyini yo'q qilgan mo'minlarga almashtirib beriladi. Shuning uchun aytilyaptiki, hayotda qilib o'tgan ishinglar uchun meros qilib berildi bu jannat. Mana shu yerda yashab turgan har bitta odamni jannatda va do'zaxda bittadan joyi bor. Mo'min jannatdagi joyini ko'rib, "Ey Robbim, molimga va aqlimga qaytishligim uchun qiyomatni tezroq qoyim qilgin, qiyomatni tezroq qoyim qilgin" deydi. Shoshatiradi qiyomat. Ya'ni qiyomatda inson qo'rqadi, qiyomatda dahshatlari bor, lekin mo'minga oxirgi boradigan manzili ko'rsatilgandan keyin u uchun eng yoqimli narsa qiyomatni qoyim bo'lishi bo'ladi. Rasululloh mo'minning muqobilidagi mana kofirning holini bayon qilib, nido qiluvchi osmondan endi boyaga kofirga nido qilib, bandam yolg'on gapirdi. Unga do'zaxdan to'shanglar, jahannamdan unga eshik ochinglar. Unga eshik ochiladi. Jahannamdan to'shaladi. Unga uning shamolidan, hididan kirib turadi. Qabr unga tor bo'ladiki, qovurg'a suyaklari bir-biriga aralashib kirib ketadi deydi. Sa'd ibn Muozni bir siqib qo'yib yuborgan bu qabr endi kofirni qanday qilib siqar ekan? Uning oldiga badbashara, xunuk, badbo'y bir kishi kirib, seni xafa qiladigan narsa xabarini eshitgin. Mayit unga, "Kimsan sen? Kimsan? Seni yuzingdan yomonlik alomatlar bilinib turibdi. Kimsan?" deganda, "Men seni hayotda qilib o'tgan yomon amallaringdan. Seni qachon ko'rgan bo'lsam, ma'siyatga shoshilar eding, toatdan uzoq bo'lar eding. Senga va'da qilingan shu kun shu, seni Alloh yomonlik bilan jazolasin." Shu yerda o'zimizga savol beraylik. Biz oyog'imiz qaysi tomonga osonlik bilan ketadi? Gunoh ma'siyat qilishlikkami yoki itoatgami? Juma bo'pti deb ertaroq harakat qilamizmi yoki kech qolibroq kelamizmi? 1:30 ga taqab. Ehson tutayotgan, ehsonga etak tutayotgan paytda xursand bo'lamizmi yoki g'ashimiz keladimi? O'zimizga shu savolni beraylik. Mana shu qilayotgan savobli amallarimiz odam suratida qabrimizda kelib bizga ro'baro bo'ladi. So'ngra bu kofirga ko'r, kar, soqov bir farishta biriktiriladi. Ko'r, kar, soqov. Buni qo'lida temirdan bo'lgan bir gurzusi bo'ladi dedi Rasululloh. Bu gurzu bilan agar tog'ni ursa tuproq qilib tashlaydi deydi. Mana shu biriktirilgan ko'r, kar, soqov farishta uni bir zarba urganda tuproq qilib tashlaydi. So'ngra Alloh taolo uning qaytadan jasadini tiriltiradi, yana uradi. Yana tiriladi, yana uriladi, yana yig'ishtiriladi. Qiyomatgacha davom etadi bunisi. Boshingizga biror bir tosh bilan bir ursa qanday azobni sezasiz? Endi qiyomatgacha mana shu zarba bilan yotishlik, yotmaslik biz ixtiyorimizda turibdi. So'ngra unga o'tdan bir eshik ochiladi. Hamda o'tdan uning ostiga to'shaladi. U kofir, "Ey Robbim, qiyomatni qoyim qilma, qiyomatni qoyim qilma" deydi. Chunki ana shu eshikdan kelayotgan azob, bitta farishtani berayotgan azobi qattiqligini ko'rib turib, agar bunisi shunchalik og'ir bo'lsa, qiyomatdagisi qanday bo'ladi? Qiyomatni qoyim qilma Parvardigor deb duo qiladi. Lekin u mo'minning duosi ham, bu kofirning ham duosi bo'lmaydi. Alloh taolo aytgan kunda qiyomat qoyim bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam azobi qabrga sabab bo'ladigan ba'zi ishlarni hadislarda ko'rsatib o'tib ketdi. Imom Buxoriy va Muslim keltirgan hadisda Nabiy sollallohu alayhi vasallam ikki qabrning oldiga keldilarda, mana shu ikkisi, mana shu ikkita qabrda yotgan kishi azoblanyapti. Lekin katta narsa bilan azoblanayotgani yo'q. Bittasi gap tashib yurar edi, namima chaqimchilik bilan. Ikkinchisi o'zini bavlidan, siydigidan ehtiyot bo'lmasdi. Ya'ni katta gunoh emas deydi, lekin bu bizning nazarimizda katta gunoh emas. Modomiki qabrda azobga sabab bo'lyaptimi, demak kichkina gunoh emas bu.
Ya'ni 1 so'm o'g'irlasangiz ham 10 yilga qamalsiz, 100 so'm o'g'irlasangiz ham 10 yilga qamalsiz. Demak, o'g'irlanayotgan narsa kichkina deyilmaydi. Jazosi bir xilmi? Ikkalasi ham katta. Siz bilan bizning nazarimizda kichkina ko'rilgan gunoh azobi qabrga sabab bo'ladi. Chaqimchilik qilib gap ko'tarib yurishlik va siydigidan ehtiyot bo'lmaslik. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, 2 soniylar va 2 jag'iylar o'rtasidagi a'zoni tiyishlikka menga kafolat beringlar, men sizlarga jannatni kafolatini beraman. Kalam ibn Adam alayhi la lahu dedi Rasululloh. Odam bolasining og'zidan chiqqan har bitta so'z o'zini ziyoniga ishlaydi, foydasiga emas dedi. Agar og'zimizdan chiqqan gaplarga e'tibor beradigan bo'lsak, bir kunda necha millionga so'zni gapirayotganligimizga e'tibor bersak, Allohdan bir qo'rqishlikka sabab bo'ladi. Telefonda kerak gapni gaplashamiz. Yana puli ozroq bo'lsa, qizil knopkasiga qo'lini qo'yib turadi. Ya'ni gapini tugatgandan keyin olaman deb bossa bir yarim sekund ham ketmaydi, lekin shuni ham ehtiyot qiladiki, pulim ketmasin deydi. Ya'ni pulingiz ketganligi uchun gapingizni o'ylab gapirasiz telefonda, birodarlar. Bu tilimiz to'xtamasdan gapirayotganligi hisob kitobi yo'q degani emas. Ertaga qiyomatda hisob kitob qilinadi. Chaqimchilik insonni azobi qabrga sabab bo'ladi. Ro'paramizdagi odam gap ko'tarib kelgan paytda o'sha kitobda keltirgandek, ha bechora, shayton sendan boshqa elchi topa olmabdi deb menga deb qo'ying-da. Odam emas ekan bu deydi. Men odam deb gapirib kelsam, chaqimchi. Biz o'zimiz xaridormiz. Keyin nima dedi deymiz, u yana keyin yangi tovarni olib kelaveradi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tushida ko'rgan narsani quyidagi hadisda bayon qiladilar. Payg'ambarlarning tushlari haq. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam mana shu azobi qabrda turgan, qabrdagi azobni ba'zi turlarini quyidagi hadisda siz bilan bizga bayon qiladi. Rasululloh shuni aytib berar ekan, tunda 2 kishi meni oldimga kelganini ko'rdim. U ikkisi meni qo'limdan ushlab, teng bir yerga olib chiqdilar. Bir kishi o'tirgan edi, ikkinchi kishi uni yonida temirdan bo'lgan ilmoq bilan turar edi. O'tirgan kishi chalqamcha yotdi, ustida turgan kishi qo'lidagi temir bilan haligi kishini yonboshlatib turib, og'ziga temirni tiqdi, quloqning oldigacha tortib yirdi. So'ngra ikkinchi tomonga yonboshlatib turib, sog' tomoniga solib, uni ham yirdi. Ikkinchi tomonni yirar ekan, birinchi tomonda asl holatiga kelib qolar edi. So'ngra yana bu tomonga boshlab, birinchi tomonni yiradi. Mana shu holat qiyomatgacha davom etadi Rasululloh. Men bu ikkisiga bu kim? Bu nima deb so'radim. Ular yuring, yuring dedi. Yana yurdik. Bir kishi yerda osmonga qarab yotar dedi Rasululloh. Boshqa kishi esa uning ustida katta xarsang tosh bilan turardi. Tosh bilan uning ustiga kelib, yerda yotgan odamni boshiga tosh bilan urib boshini pachaqladi. Boshini pachaqlagan tosh yumalab nariyoqqa ketdi. Toshni urgan kishi toshni olib kelgani borib qaytib kelguncha pachaqlangan boshini tikka olardi. Qaytib kelib, yana urib boshini pachaqladi. Bu qiyomatgacha davom etadigan holat. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bu kim? Bu nima holat deganda, bu ikki farishta yuring, yuring dedi. Bu nima dedim? Farishtalar yuring, yuring deyishdi. Yana yurdik. Usti tor, tagi keng, katta bir chuqurga oldiga bordik. Bu chuqur tandirga o'xshar edi. Bu chuqurga erkak ayollar osilgan holatda turardi. Bu chuqurda ostidan dedi Rasululloh, o't yaqilar. O't sekinlik bilan ko'tarilib kelib, osilib turgan erkak ayollarni ostlaridan urganda baqirib, dod solib, chuqurdan chiqib ketishlikka o'xshab bir harakat qilishar edi. O't qaytganda yana asl holiga qaytaradi. Yana o't qaytib kelar edi, yana ular baqirar edi, o't qiyomatgacha davom etadi. Bu kim? Bu nima holat desam, yuring, yuring dedi. Yana yurdik. Qondan bo'lgan daryo oldiga keldik. Daryo qon. Daryo sohilida bir kishi turar edi. Boshqa bir kishi esa mana shu qonli daryodan suzib kelib chiqmoqchi bo'ladi. Qirg'oqqa kelib intilgan paytda sohilda turgan kishi qo'lidagi toshlar bilan og'zini urib, sindirib pachaqlar edi. Unga chiqishga imkon bermadi. Qayta orqaga suzdi, yana kelib chiqishga harakat qilsa, sohildagi odam yana tosh bilan urib pachaqlayapti. Bu kim? Bu nima holat desa, farishtalar yuring, yuring deyishdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytadilar, yana yurdik. Ko'm-ko'k bog' oldiga keldik. U bog'da ulkan bir daraxt bor edi. Daraxt ostida bir oqsoqol o'tirar edi, uning atrofida ko'p yosh bolalar bor edi. U daraxtga yaqin bir joyda yana bitta kishi olov yoqib turar edi. U ikki farishta meni daraxtga olib chiqishdi. U yerda men umrimda ko'rmagan juda ham katta, go'zal bir hovliga kirdim. U yerda chollar,
yigitlar, ayollar, yosh bolalar bor edi. So'ngra bu hovlidan chiqdik, yuqoriga qarab ko'tarildik daraxtdan. Avvalgi hovlidan ko'ra yana ham chiroyliroq bo'lgan xonadonga kirdik. Bu yerda chollar va yigitlar bor edi. Shunda men ularga qarab, meni bu kecha sayohat qildirdinglar. Ko'rgan narsalarni xabarni aytib bering dedim. Ular ha deb javob berishdi. Siz ko'rgan og'zi yirtilayotgan kishi bu yolg'onni gapirib, ufqni to'lg'izib tashlaydigan kishi. Ertamandan kechgacha yolg'on gapirgan kishini qabrida qiyomatgacha oladigan azobi mana shu. Tortib ko'ringlar. Temir bilan emas, qo'l bilan tortib ko'ringlar nima bo'lar ekan. Kim deb ko'ringlar bir joylarda, bir hiynani sayib ko'ringlar nima bo'lar ekan. Endi qiyomatgacha. Bu dunyodagi azob har qancha og'ir bo'lsin, bitta o'lsangiz qutulasiz. Lekin bu qiyomatgacha bo'ladi. Siz ko'rgan boshi pachaqlanayotgan kishi, bu diqqat qilinglar. Alloh unga Qur'on bergan kishi. Bu shunday kishiki, tunlari uni o'qimasdan uxlab, kunduzlari unga amal qilmaydi. Qur'on berilgan kishi kechqurun Qur'on tilovati bilan tunini qoyim qilmasdan, kunduzi shu oyatlarga amal qilmasdan yuradigan bo'lsa, buni qiyomatgacha azobi qabrda boshini pachaqlanishligi. Ota-onasini qistovi bilan Qur'on yodlab olgan bolalar bor. Keyin qarasang, hayotida umuman Qur'onda yo'qligini ko'rasan. Hamma gunoh ma'siyatga berilganligini ko'rasan. O'shuncha birodarlar, ana bitta qori demaylik. U bitta odam. Undan hech qachon ibrat olinmaydi. Islomga qarab turib odamlarga baho beramiz. Odamlarga qarab islomga baho bermaymiz. Siz chuqurda ko'rgan ular bu zinokor erkak va zinokor ayollar dedi Rasululloh. Ikki farishta Rasulullohga. E'tibor bersangiz, o't kelib ularda taydan urganda ayni zino qilgan a'zolarga tegyapti. Mana shunday azobga mustahiq bo'ladi zinokor kishilar. Zinoda hamma imkoniyati bo'lib turgan paytda o'zini iffatda, pokizalikda saqlab turgan yigitlarga Allohning rahmati bo'lsin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam va'da qilgan 7 toifani bittasi bo'lishiga bizni imkoniyatimiz bor. Zino deganda faqat zinoda o'zini tushunmaylik. Til zinosi bor, ko'z zinosi bor, qo'l zinosi bor. Xususan shu kunlarda ko'z zinosi nihoyatda bir og'ir bo'lib ketgan. O'zimizni ehtiyot qilaylik. Siz ko'rgan qonli daryoda suyotgan kishi sudxo'r odam. Sudxo'r odam. Siz ko'rgan daraxt oldidagi kishi bu Ibrohimdir. Atrofidagi bolalar esa odamlarni balog'atga yetmasdan vafot etgan farzandlari. Ya'ni ana shu balog'at yoshiga yetmasdan o'lgan kim bo'lishidan qat'iy nazar, u kofirning bolasimi, musulmonning bolasimi, u islom fitrati bilan tug'ilgan. Islom fitrati bilan o'lgan. Ibrohim alayhisolamning oldida turgan yosh bolalar mana shulardir. Siz ko'rgan o't yoqib turgan kishi bu do'zax farishtasi Molikdir. Siz ko'rgan birinchi hovli omma musulmonlarning hovlisidir. Ya'ni hamma musulmonlarning kiradigan joyi dedi. Endi siz ko'rgan ikkinchi hovli esa shahidlarning hovlisidir. Ya'ni darajasi baribir shahidlarniki baland bo'ladi. Men Jibrilman. Bu esa Mikoil deb javob berdi. Boshingizni ko'taring dedi. Rasululloh boshini ko'tardi. Tushida bo'layotgan narsa. Juda ham baland joyni ko'rsatishdi. Aytdilarki, Jibril, bu sizning manzilingiz dedi. Mana shu omma odamlar yetadigan joydan juda ham uzoq, juda ham baland masofada Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning manzilati ko'rsatildi. Shunda ularga meni manzilimga kirishga yo'l beringlar dedi. Lekin ular javob berdilarki, sizni hali yashab tugatmagan umringizdan bir vaqt bor. Mana shu vaqt tugagandan keyin kirasiz. Birodarlar, siz bilan biz ham mana shu jannat degan vatanimizga kirishlikka to'sib turgan hayotimizda bir qancha bir vaqtlar bor. Mana shu vaqtni iymon bilan, e'tiqod bilan yashab o'tib oladigan bo'lsak, albatta manzilimizga boramiz. Lekin Nabiy sollallohu alayhi vasallam bir hadis esimizdan chiqmasinki, sizlardan bir kishi bir umr jannat ahli amalini qilib yuradi. U bilan jannat o'rtasida bir ziro'gina masofa qoladi. Hozir o'lsa jannatga kiradi. Lekin kitob o'zib ketadi, bitta gunoh ish qiladi, shuning ustida Alloh jonini oladi. Do'zaxga ketadi. Ana shu hadisni eslagan holda bu yurishligimizdan g'ururlanmasligimiz kerak bo'ladi. Bilaks Alloh taolodan iymon bilan, taqvo bilan kechishlikni hammamiz so'rashligimiz kerak bo'ladi. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi robbil alamin. Assalatu vassalamu ala Muhammadin va ala alihi va ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Inshaalloh bugun qabr azobi va ne'matlar haqidagi darsimiz oxirgisi bo'ladi. Inshaalloh ertadan qiyomatni kichik alomatlari degan darsimiz boshlanadi inshaalloh.
Kechagi darsimizda mana o'qigan hadisimiz bir qatorga qo'yamiz. Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan Imom Ahmad rivoyatlari Rasululloh sollallohu alayhi vasallam shunday dedilarki, qabrning bir siqib qo'yib yuborishi bordir. Haqdir. Agar mana shu siqib qo'yib yuborishligidan kimdir omon qolishi mumkin bo'lganida Sa'd ibn Mu'oz qutulgan bo'lardi. Bu azobdan insonni nima qutqarishi mumkin? Nima insonni qutulishiga sabab bo'ladi? Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilinadi. U zot aytadilarki, odamlar mayyitni qo'yib qabriga ketayotganlarida mayyit uni qo'yib ketayotgan kishilarning oyoq kiyimlarining ovozini eshitadi. Agar u mo'min bo'lsa, namozi bosh tomonida turadi. Ro'zasi o'ng tomonida turadi. Zakoti chap tomonida, sidq, silatur rahim, odamlarga qilgan ma'ruf va ihsoni oyoq tomonida bo'ladi. Uni so'roq savolga tutadigan, fitnaga uchratuvchi farishtalar kirib, savolga tutmoqchi bo'lib, bosh tomonidan kelgan paytda namozi men tomondan sizlarga yo'l yo'q deb qaytaradi. O'ng tomonidan kelsa, ro'zasi men tomondan yo'l yo'q deydi. Chap tomonidan kelsa, zakoti, oyoq tomonidan kelsa, sidq, silatur rahim, amri ma'ruf nahy munkarlar qaytaradi. Ya'ni mana shu hayotda qilib o'tgan ishlari unga bir chiroyli suratdagi inson suratida shakllanib keladi deb kechagi darsimizda aytdik. Endi mana shu qilgan savobli amallari uni to'rala tomonidan o'raydida savol so'roqqa, hisob-kitobga yo'l qo'ymaydilar. Ali roziyallohu anhudan bir qancha bir nasihatlar bor. Bugun mana shu qabr haqidagi darsimizni tugatar ekanmiz, bir qancha nasihatlarni o'qiymiz inshaalloh. Ali roziyallohu anhu aytadi: Dunyo orqaga qarab ketmoqda. Oxirat esa oldiga qarab kelmoqda. U ikkisining farzandlari bor. Oxirat farzandlaridan bo'linglar. Dunyo farzandlaridan bo'lmanglar. Bugun amal bor. Hisob-kitob yo'q. Ertaga hisob-kitob bo'ladi, amal bo'lmaydi. Ya'ni soddaroq qilib aytadigan bo'lsak, insonning hayoti orqasiga qarab ketadi. Umri ozayishga qarab ketyapti. Bir insonga 70 yillik yoki 60 yillik umr berilgan bo'lsa, har o'tgan kuni umridan bir kunni qisqartiryapti. Hayoti orqaga qarab ketyapti. Musulmon odam har bitta o'tgan kuni uni ajalga yaqinlashtiryapti. Oxirat esa oldiga qarab kelmoqda. Ya'ni oxiratga qarab yetib boryapmiz. Dunyoni ham, oxiratda ham o'zini farzandlari bor deydi Imom Ali. Dunyoda farzandlari kimlar? Dunyodan chiqib ketmaydiganda yashaydiganlar. Oxiratlar farzandlari esa dunyoni oxiratning ekinzori deb qaraydigan kishilar. Faraz qiling, bir odamga bir yilga bahordan kech kuzgacha yer ijaraga berilgan bo'lsa, shu eridan imkoniyati boricha bittami, ikkitami, uchtami qo'lidan kelganicha hosil olishga harakat qiladi. Chunki kuzga borganda yerda egasiga yerini qaytarib berishlik kerak. Keyingi bahorda unga yer tegadimi, tegmaydi, bu narsani g'ami bo'ladi. Xuddi mana bu sezonda yaxshiroq ishlab qolaylik, qishda qiynalmasligimiz uchun deydigan savdogarlarga o'xshab. Bugun amal qilishga imkoniyat bor. Hali hisob-kitob yo'q. Lekin ertaga hisob-kitob boshlagan paytda amal qilishga imkoniyat bo'lmaydi. Imom Buxoriy rivoyati. Imom Qurtubiy o'zining tazkirasida shunday bir nasihatlarni keltiradi. Ey mag'rur, o'lim haqida, uning masligi, og'irligi va achchiqligi haqida fikr qil. O'limdan ko'ra haqroq va'da bormi? O'lim shunday va'daki haq. O'lim haq. Albatta bir kun insonni boshiga keladi. O'limdan ko'ra odilroq hakam bormi? Qalbni qo'rqitish uchun, ko'zlarni yig'latish uchun, jamoatdan ajratish uchun, lazzatlarni yetkazish uchun, orzu-umidlarni yo'q qilishlik uchun o'limni o'zi kifoya emasmi? O'limdan keyin kishiga nasihatni keragi yo'q. Ro'parasida mayyit turibdi. Oxirat diyoriga o'tishlik arafasida turibdi. Olib chiqib qabristonga qo'yayotgan odamlarning ichida qabristonda kulayotganlarni ko'rasiz. Bu qalbni o'lganligini belgisi. Chunki ro'parasida oxiratda birinchi eshigiga kirib ketayotgan odam turibdi. Yig'lab, undan ibratlanishning o'rniga kulayotgan odamni ey odam bolasi, bir kun kelib yiqiladigan kuning haqida fikr qildingmi? O'z makoningdan to yerga ko'chishing, do'sting, hamrohing, oilang seni tashlashligini, aka-ukalaringdan ajrashligini o'yladingmi? Seni yumshoq yotog'ingdan olib, ustingga tuproq tashlashlari haqida fikr qildingmi? Ey moli dunyoni javlovchi, ey binolarni baland soluvchi, Allohga qasamki,
molingdan senga nasib etgani faqat kafanlikdir. Kimni ko'rganmiz? Puli bilan ko'milganini. Kimni ko'rganmiz? Mansabi bilan ko'milganligini. Kimni ko'rganmiz? Unvonlari bilan ko'milganligini. Yerni tagiga kelayotganda hamma bir xil kiradi. Avvalgi darslarimizda o'tdik. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eng afzal sadaqat qaysidir so'raganida o'zing sog'lom, baxil, kambag'al bo'lishdan qo'rqib, boy bo'lishlikdan umidvor bo'lib turgan paytingda qilgan sadaqating afzal deyildi. Ya'ni o'zingga kerak bo'lib turganda qilgan ihsoning afzal bo'ldi. Qachoniki xalqim menga kelgan paytda joning dedi Rasululloh. Falonchiga moncha o'tkizdim, to'kinchiga moncha o'tkizdim demagin, muhlatni boy berib qo'ymagin. U payt kelganda pul sen aytmasang ham o'shlarniki bo'ladi dedi. Chunki kerak bo'lmay qolgandan keyin berayotgan pulingiz bilan o'zingiz muhtoj bo'lib turgan paytingizda bergan pulingiz afzal. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, man xofa adlaja. Kim qo'rqsa, ertaroq harakat qiladi. Va man adlaja balag'al manzil. Endi kim ertaroq harakat qilsa, albatta manzilga yetadi. Bu yerda o'tirganlarda hali safari tugagani yo'q. Hozircha harakatimizni qilib qolaylik, chunki bu qabr bizning asl vatanimiz. Inson bolasi 4 ta bekatdan iborat hayoti deganmiz. Onani qorni, dunyo hayoti, qabr hayoti, oxiratdagi abadiy hayot. Bu onani qornida ixtiyor yo'q edi. Dunyoda ixtiyor bor, qabrga kirganda ixtiyor bo'lmaydi, oxiratda natijani kutasiz, hech qanday ixtiyor yo'q. Biz mana shu ikkinchi hamma narsani hal qiladigan hovlida turibmiz. Kimga 10 yil qoldi, kimga 5 yil qoldi, kimga qolmadi umuman. Seni molingdan Allohga qasamki, senga nasib etgani faqat kafanlikdir. Qarang, boyni ham, kambag'alni ham bir xil surubga o'raladi. Ipakka o'ralmaydi. Ipakka o'raladi. Ikkalasiga ham bir xil metr ketadi. Yoki birini qabrning ichiga ham kafil terib chiqadimi? Ha, ustiga qilib qo'yadi. U ustiga. Ana shu ustiga qilayotganlar o'zlari uchun qilyapti uni. Ya'ni ana shu o'tgan otasiga yoki onasiga hurmatini ko'rsatishligi uchun 1-2 ming dollar sabab qo'yadi ustiga. Vaholanki tirikligida xabar olganmi undan? Orqasidan 2 rakat namoz o'qib, peshonasini yerga qo'yib, Parvardigor, Robbi g'firli va li validayya deganmi? Hayt yeganda bir 4 oqsoqol chaqirib eson qilib qo'yadi, bo'ldi. Demak, yer tagiga kirishlik bir xil bo'ladi, lekin yer tagidagi holatlar bir xil bo'lmaydi. Seni jamlagan moling qani? Seni dahshatdan saqladimi? Yo'q. Sen uni seni maqtamaydigan odamlarga tashlab ketding. Seni eslamaydiganlarga tashlab ketding. Opa dadasini kim eslaydi hozir? O'sha opa dadasidan qolgan pul dadasiga qolgan, dadasi o'lsa bolasiga qoladi. Kim katta otasini eslayapti? Kim katta otasini eslayapti? Inson o'zi uchun o'tkazib qolmaydigan bo'lsa, o'zingiz uchun o'tkazmasangiz, qanaqa qilib nevarangiz uchun o'tkazsin? Chunki o'zingizdan siz baxillik qilganda qanday qilib bobosiga nevara o'tkazsin? Abu Dardo roziyallohu anhu aytadi, 3 kishi meni yig'latdi, 3 kishi meni kuldirdi. Hayotdagi odamlarga qarab 3 tasini ko'rib kuldim, 3 tasini ko'rib deydi, yig'ladim. Kuldirgani deydi. Dunyo orzusi shunday ko'pki, ortidan o'lim quvalab yuribdi. Orqasidan o'lim quvalab yuribdi uni. U hali ham dunyo bilan yuribdi. Buni ko'rib kulgim keladi deydi. Ya'ni yoshi falon joyga borib qolgan bo'lsa ham yana tijorat, yana uy-joy, yana bola-chaqa, yo bir to'y, boshqa narsalar bilan 60 yilga ajalini surib qo'ygan banda uchun dedi Rasululloh, uzr qolmadi dedi. 60 yil yashadimi? Endi dunyo ishidan qo'lini yuvib, oxirati bilan ovora bo'lsin deyapti Rasululloh. O'lim bittaga go'rga osilib qoldi, yana nevaramga yer olib qo'y. Nevaramga pullarni solib qo'y. Mendan keyin qiynalib qolmasin. O'zingni g'amingni ye. Chunki qabrga kirganingda u nevarang seni eslaydimi? Ikkinchi meni kuldirgan kishi o'zi g'ofil, ammo undan g'ofil bo'linmagan. Ya'ni o'limni esdan chiqarib qo'ydi-yu, lekin o'lim uni esdan chiqargani yo'q. Uni orqasidan chiroyli bir vaqtini poylab yuribdi. Vaqti kelgan paytda shunday adashmasdan olib ketadi. Meni kuldirgan 3-kishi og'zini to'ldirib kulgan kishiki, Alloh undan rozimi, norozimi bilmaydi, lekin maza qilib kulib yuribdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hech qachon qahqaha otib kulgan emaslar. Alloh taoloning huzuridagi darajasi shunday bir ulug' bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam kulganlarida og'iz tishlari ko'rinib qo'yar ekan, tabassum qilib qo'yar ekanlar.
Bizchi? Biz xuddi jannatdan o'zimiz joyimizni aniq qilib buron qilib qo'yganmiz-ku, ko'nimiz to'q, ha otib, qaqoq otib kulib yuribmiz. Mana shu 3 ta odamni ko'rsam kulgim keladi. Endi meni yig'latgan narsa deydi. Muhammad alayhisalom o'tib ketganligi. Rasululloh o'tib ketganligini o'ylasak, birodarlar, dunyodagi hech qaysi musibat emas. Rasululloh vafot etdi, yana qanday musibat bor. Biz Rasulullohning ketganligini, musibatligini nimaga his qilmayapmiz desa, ha u zot tanimaganmiz hech qachon. Otangiz otasini gapirib yig'laydi, siz yig'lamaysiz. Nimaga desa, otangiz otasini tanirdi-da, siz tanimasidingiz. Endi siz otangiz o'tib ketgandan keyin siz otangizni aytib yig'laysiz. Bolangiz yig'lamaydi, ko'p ham tanigan emas-da. Rasulullohning o'tib ketganligini eslab yig'lamayotganligimiz, birodarlar, u zotda yaxshi tanimaganligimizdan. Meni yig'latgan narsa Rasulullohning vafot qilganligi deb aytadi. Ikkinchi meni qo'rqitgan, yig'latgan narsa o'lim masligi kelishdagi qo'rquv. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdek zotga o'lim sakaroti, o'lim masligi yetdimi? Endi bu yoqdagilarga Allohning rahmi kelsin. Albatta o'limni masligi, sakaroti bor dedi Rasululloh. Yuzlariga ana shu suvni olib, yuzlariga surtib turardi. Rasulullohga yetdi mana shu narsa. Shuni vahimasi meni deydi, yig'latdi dunyoda. Meni uchinchi yig'latgan narsa bir kun borki, bu kunda sirlar oshkor bo'ladi. Jannatgami, do'zaxgami ketishimni bilmasdan turadigan kunim Rahmanning oldida turishlik meni yig'latadi. Chunki qiyomat kunida nomoyi o'ng qo'lidan oldidan beriladi, yo nauzubillah chap qo'lidan ortidan beriladi. To nomoyi amoli qaysi qo'ldan olinganligi aniq bo'lmagunicha mo'min kishi qo'rquvda turadi. Biz mana shu narsalar haqida g'am qilamizmi? O'lim haqida, qabr haqida aytilgan mav'izalar nihoyatda ko'p. Lekin ularning ichidagi shubhasiz eng afzali Umar ibn Abdul Azizning qilgan nasihati. Umar ibn Abdul Aziz mana Umar ibn Xattobning zurriyotlaridan. Xulofoi roshidlarning 5-si deyiladi. O'rtada bir qancha bir vaqt o'tganligiga qaramasdan, ana shu eng to'g'ri yo'lda turgan 4 ta xalifaning 5-si deb e'tibor qilinadi. U zot nima dedi? Umar ibn Abdul Azizning nasihati quyidagicha bo'ldi. U bir kishining janozasida qatnashdi, mayitni qo'yishdi, qabristondan bir chekkaga borib o'z yoqiga o'tirdi. Odamlar xalifaning oldi atrofida jamlanib o'tirishdi. Umar ularga nasihat qila boshladi. Umar aytdi: "Qabr menga nasihat qildi. Ey Umar, men seni yaqinlaringni nima qildim so'ramaysanmi? Kafanlarini kuydirdim, badanlarini parchaladim, qonlarini so'rdim, go'shtlarini yedim. So'ngra mendan jasadlarini nima qildim so'ramaysanmi?" dedi. Ikki qo'lini tanasidan ajratdim. Bilaklarini suyagidan ajratdim. Tanasidan oyoqlarini ajratdim. Tizzasini sonidan ajratdim. Tizzadan to'pqilarini ajratdim. To'pqilaridan barmoqlarini ajratdim. Bo'lib tashladim deyapti. Umar yig'ladi va dedi: "Dunyoning qolishi ozdir. Undagi aziz xordir. Uning boyi faqirdir, yoshlari esa qaridir, tiriklari o'ladir. Tezlik bilan ortiga qaytishini bilib turib, dunyoni kelishi sizlarni g'ururlanmasin. Unga aldangan kishi haqiqiy mag'rur aldangan kishidir. Kelishi tez, ketishi ham shu tez bo'ladi. Ketishi tezligini bilib turib aldanib qolmaylar dunyo hayotiga. Chunki o'tgan yilgi gullardan bittasi ham chiqqan emas hozir. Birodarlar, o'tgan asrda yashagan gullarda bittasi hozir yo'q. Bu asrda yashayotgan gullarni birortasi keyingi asrda qolmaydi. Aldab qo'ymasin sizlarni dunyo hayoti. Undagi shaharlarni qurgan uning yashovchilari, suvlarni daryolardan oqizib kelib, undan ichganlar, daraxtlarni sug'organlar qani? Unda ular ozgina vaqt turdilar. Ularni sog'liklari aldab qo'ydi. Kuch-quvvatlarga ishonib gunohlarni qildilar. Ular mollari ozligi sababli unga intildilar. Biroq ularni tanalarini, qum ularni jasadlarini, qurt suyaklarini nima qildi? Ana baytuddud dedi qabr. Men qurt qumursqalarni uyman dedi. Ular ba'zilari dunyoda ne'matlarga ko'milgan, atrofida xizmatkorlari ko'p bo'lgan, yaqinlari tomonidan ziyorat qilingan, qo'shnilari tomonidan ikrom qilingan holda yashadilar-ku. Endi ularning holidan xabar olmaysizlarmi?
Xuddi ana shu moli dunyosi ko'p, xizmatkori ko'p, qo'ni qo'shnisi yaxshi ko'rgan, qarindoshi ichida hurmatli bo'lganlarda kim xabar olyapti qabridan? Ularning holidan xabar olmaysizlarmi? Ularning qabrlari bir xil. Ularning boyidan boyligi haqida so'ramaysizlarmi? Ularning faqirlaridan faqirligi haqida so'ramaysizlarmi? Ularning tillari, ko'zlari haqida, nafis terilari, chiroyli yuzlari, yumshoq jasadlar haqida so'raylar. Qurtlar nima qildi ularni? Ana shu bitta bir chiroyli ayol uchun mamlakatlar o'zaro bir-biri bilan jang qilgan. Bir qarish yer uchun, arzimagan dunyo maqtoqi uchun millionlagan odamlarning qoni to'kilgan. So'ramaymizmi? Qoni to'kilganlar qani? Qonni to'kkanlar qani? Zolimlar qani? Mazlumlar qani? Qani ular hammasi? Fa ayna tadhhabun? Alloh taolo qayoqqa ketyapsizlar deb so'raydi. Biz ham yetib borgan joyimiz o'shalar borgan joy bo'ladi. Muallif shunday bir so'zlarni keltiradi. Bog'da ketib borar ekanman, bir badbo'y hid burnimga urildi deydi. Har qancha yursam tarqavermadi deydi. Bir qancha masofa yurib borganimda qarasam, bir itni sasib ketgan jasadi jussasi yotardi. Yaqinroq borib qarasam, itni shu kallasi qopdi jasadini shunday qurt qoplabdiki, qurtni ko'pligidan bir ikkinchisidan oxirlab itni yeyapti, jasadini ko'mib tashlagan qurt deydi. Faqat kallasi chiqib turganligi uchun itligi bilinyapti. Qabrda xuddi shu qurtlar bo'ladi, birodarlar. Qabrda hech kim bo'lmaydi. Mana shu ehtiyot qilib, kasal bo'lib qolmasin deyotgan terilarimiz, obda o'tib ketmasin deb yog'lar surkayotgan terilarimiz, soqot qolmasin deb kiyayotgan terilarimiz qurtlarga yem bo'ladi. Esimizdan chiqmasin shu narsa. Umar ibn Abdulaziz davom etadi. Ular uchun kun bilan tun barobar emasmi endi? Qish bilan yoz, narx-navo, qanday ob-havo ularga baribir emasmi? Ular amal bilan ularning orasini to'sadigan zulmat orasida emasmi? Bog'larni tark etishdi, kenglikdan torlikka kirishdi, merosxo'rlari ularning mollarini, hovlilarini taqsim qildi. Ularning oralarida qabrlari kenglari bor. Lazzatlari bilan ne'matlanayotganlari bor. Sen qabrning ertangi egasisan. Seni dunyo nima bilan aldab qo'ydi? Bu qabrga ega bo'lish ham ne'mat, birodarlar. Odamlar cho'kib ketyapti. Bo'rim-bo'ri yeb ketyapti. Kuyib ketyapti. O'zi qabrga, kafanga, janozaga, Alloh akbarga ega bo'lishing ne'mat o'zi. Ertaga qolish yo qolmasligingni bilasan. Dabdabador hovling, yetilgan mevalaring qani? Kimga qoladi? Kimga qoladi? Kiyimingni mayinligi, hidingni xushbo'yligi qani? Yozgi kiyimlaring qani? Sendan avvalgilarni boshiga tushgan ishdan bexabarmisan? Ularni o'lim masligi kelganida chanqoq va issiq qiynaganligidan bexabarmisan? Osmondan hukm, qazo, orqaga qaytmaydigan ajal keldi. Ey otasini, yo inisini, yo bolasini o'lganda ko'zini yopib qo'ygan inson. Ey otasini, inini yoki bolasini o'zi tirikligida ko'mgan inson. Ey mayitni yuvintirgan, janoza o'qib uni yelkasiga ko'targan, uni qabriga olib borib qo'yib, orqaga qaytgan inson o'zligini shu tuproqqa qo'yishligini o'ylab ko'rmadingmi? Mana shu qabristonga qo'yib qaytib, qanday qilib gunoh qilishlikdan uyalmaysan Allohdan? Ertaga dunyodan chiqishimdan dedi Umar ibn Abdulaziz. O'lim farishtasi meni qaysi holda topar ekan? Ya'ni jonim chiqishlikda men nimani ustida bo'lar ekanman? Savobni ustidami, gunohni ustidami? Robbimning risolasidan menga qanday xabar keladi? Gapi shu yetganda Umar ibn Abdulaziz to'xtadi, qattiq yig'ladi. Mana shu hafta oxiriga yetmasdan Umar ibn Abdulaziz vafot etdi. Go'yoki o'limini sezgandek ajoyib suratdagi bir nasihatni siz bilan bizga qoldirib keldi. Inshaalloh qaysi birimiz ertaga yetib borishligimizni kafilligini bera olamiz. Modomiki shunday ekan, Alloh taologa yo'liqishlikka, qabrga tayyorgarlik ko'raylik. Inshaalloh mana qabr xususidagi darsimiz bugun nihoyasiga yetdi. Ertadan qiyomatning kichkina alomatlari degan darsimizni boshlagan bo'lamiz. Aqulu qawli hada va astagfirulloh li va lakum. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Endi Rossiyada patentsiz ishlamang.
Registratsiyasiz yurmang. Assalomu alaykum qadrli mehmon, videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpisyasiya tugmalarini bosib qo'ying. Rossiyada noqonuniy migrantlarni yollaganlik uchun jazo kuchaytirildi. Rossiyada hujjatsiz muhojirlarni ishga yollaganlik uchun jazoni kuchaytirildi. Endi ruxsatsiz yoki patentsiz xorijliklarni ishga olgan ish beruvchilar katta miqdorda jarima to'laydi. Bu haqda Rossiya Ichki ishlar vazirligi xabar berdi. Agar kompaniyaning oddiy xodimi qonunni buzsa, u 70 ming rublgacha jarimaga tortiladi. Agar kompaniya yoki yakka tartibdagi tadbirkor muhojirni hujjatsiz ishga olsa, jarima har bir noqonuniy ishchi uchun 1 million rublga yetishi mumkin. Ish beruvchilar chet el fuqarosining patenti yoki ishlashga ruxsati bor-yo'qligini tekshirishlari, shuningdek, Rossiyada yashash uchun barcha hujjatlarni to'g'ri to'ldirishlari lozim. Agar bu shartlar bajarilmasa, bu ma'muriy huquqbuzarlik hisoblanadi va qonun bilan jazolanadi. Hujjatlarda xatolikka yo'l qo'ygan migrantga xatolarni o'zi tuzatishi uchun vaqt 10 sentyabrgacha uzaytirildi. Shu vaqtgacha siz Rossiyada qolishingizni qonuniylashtirishingiz va barcha kerakli hujjatlarni rasmiylashtirishingiz mumkin. Ayni paytda Novosibirsk shahrida bir kunda Rossiya qonunchiligini buzgan 53 nafar muhojir chiqarib yuborildi. Bular Qozog'iston, O'zbekiston, Qirg'iziston va Tojikiston fuqarolaridir. Qrim rahbari Sergey Aksyonov kelajakda mehnat muhojirlarga oilalarni Rossiyaga olib kelishni taqiqlashni va faqat mehnat vizasi bilan fuqarolikni olishni taklif qildi. U allaqachon shunday qonun loyihasini tayyorlamoqda. Agar siz Rossiyada ishlayotgan bo'lsangiz, sizda amaldagi patent yoki ruxsatnoma bo'lishi, shuningdek migratsiya qoidalariga rioya qilishingiz kerak. Aks holda muhojir uchun ham, ish beruvchi uchun ham jiddiy oqibatlarga olib kelishi mumkin. Rossiya armiyasi bilan shartnoma tuzgan o'zbekistonlik jazolandi. Samarqand viloyati Pastdarg'om tuman sudida 51 yoshli O'zbekiston fuqarosi Taraga nisbatan sud jarayoni bo'lib o'tdi. U Rossiya tomonidan harbiy harakatlarda qatnashganlikda ayblangan. Fuqaro 2021-yilning may oyida u Sankt-Peterburgga pul ishlash uchun ketgan. Avvaliga hammasi joyida edi. 2024-yilning yanvarida Rossiyada yashash uchun zarur hujjatlari yo'qligi tufayli migratsiya qoidalarini buzgani uchun hibsga olindi. U tergov izolyatoriga tushganida politsiya unga agar u Rossiya armiyasi bilan shartnoma tuzsa va Ukrainaga qarshi jangga borsa, unga yaxshi pul va Rossiya fuqaroligi va'da qilingan shartnoma taklif qilindi. U rozi bo'ldi va 1 yillik shartnoma imzoladi. Shartnoma shartlariga ko'ra, u to'g'ridan-to'g'ri harbiy harakatlarda qatnashmagan. Leningrad viloyati Kamenka qishlog'ida harbiy istiqomlar qurish bilan shug'ullangan. 2024-yilning iyul oyida u buning uchun avvaliga 195 ming rubl, keyin esa yana 500 ming rubl olgan. Shundan so'ng unga oyiga 37 ming rubl miqdorida maosh tayinlangan. Ammo xizmat paytida uning sog'lig'i bilan bog'liq muammolar paydo bo'ldi. 2024-yil oktyabr oyining oxirida u qismdagi kasalxonaga yotqizilgan va keyinchalik Annopol shahridagi harbiy sanatoriyaga davolanish uchun yuborilgan. U 2025-yilning 1-yanvariga qadar u yerda qolgan. 10-yanvar kuni esa O'zbekistonga qaytdi. Sud majlisida u o'z aybiga iqror bo'lib, sodir bo'lgandan afsusda ekanini aytdi. Sud uni yollanma askarlikda, ya'ni u pul evaziga harbiy amaliyotlarda qatnashganlikda aybdor deb topdi. Unga 4 yil ozodlikni cheklash jazosi belgilandi. Rossiyadagi qurilish obyektlarida ishlayotgan muhojirlar soni 500 mingga kamaygan. Bu ma'lumotlarni quruvchi Milliy assotsiatsiyasi rahbari Anton Glushkov Reynostovga bergan intervyusida ma'lum qildi. Uning ta'kidlashicha, bu ko'rsatkich 2025-yilning 1-choragi yakunlari bo'yicha qayd etilgan va o'tgan yilga nisbatan 15-20% ga kam. Biroq qurilish sohasida mehnat qilayotganlarning umumiy soni migrantlarning ulushi ortib 14-15% ga yetgan. Glushkov mehnat muhojirlari sonining kamayishini mamlakatdagi qurilish sur'atlarining sekinlashuvi bilan bog'liq bo'lgan ishchi kuchiga bo'lgan talabning kamaygani, shuningdek migratsiya siyosatining keskin choralari bilan izohladi. Shu bilan birga ekspert bu holatning ikkita asosiy afzalligini qayd etdi. Rossiyaliklar uchun xorijlik ishchilar bilan raqobat kuchayib ketdi. Migrantlar mehnati sifati oshdi. Ilgari ish beruvchilar mehnati arzonligi tufayli migrantlarni yollashni afzal ko'rar edi. Endi esa ish haqi kamayishi kuzatilmoqda. Xorijliklar ishchilar foydasiga bor yo'g'i 30-40% deya qo'shimcha qildi Glushkov.
Diqqat, tezkor xabar. Rossiyada migrant patent olish uchun navbatda vafot etdi. Assalomu alaykum qadrli mehmon, videodan to'liq xabardor bo'lish uchun videoga like va podpisyasiya tugmalarini bosib qo'ying. Yangi Moskvadagi ko'p funksiyali migratsiya markazida bir necha soat davomida hujjatlarni qabul qilish uchun navbatda turgan xorijlik vafot etdi. Fojia 15-may kuni taxminan soat 12larda sodir bo'lgan. Voqea guvohlarining so'zlariga ko'ra, odamlar Sahr va qishloq yaqinidagi Varchavskiy shosse migratsiya markaziga taxminan ertalab soat 9larda to'planishgan. 3 soatlik navbat kutishdan so'ng baland ovozda bir necha muhojirning hushidan ketgani aytilgan. Biroz vaqt o'tgach, tez yordam mashinasi yetib keldi. Guvohlarning so'zlariga ko'ra, keksa xorijlik kislorod yetishmasligidan vafot etgan. Shu bilan birga qo'riqchilar voqea guvohlarini suratga olishni to'xtatishni buyurib tahdid qilgan, deyiladi xabarda. Осторожно новости Telegram kanali e'lon qilgan videoda migratsiya markazi binosiga kirish eshigi oldida ulkan navbat borligini ko'rish mumkin. Olomon bir necha ming kishidan iborat. Asfaltda kamida 3 ta hushsiz odam yotibdi. Atrofdagi odamlar ularga yordam berishga harakat qilib, ulardan birini ko'tarishga harakat qilishadi. O'zbekiston fuqarolari migratsiya markazi yopilguniga qadar kun bo'yi navbatda turishgandan shikoyat qilishdi, deya qo'shimcha qilgan post muallifi. Ular qabulxonaga yetib borish tugul, hatto binoga ham kiritishmagan. Qog'ozbozlik, loqaydlik va inson qadr-qiymatini hurmat qilmaslik tufayli bir muhojirning hayoti patent olish uchun navbatda yakuniga yetdi. QR kodsiz o'ta olmaysiz. Rossiya chegarada raqamli nazoratni joriy qiladi. 2025-yil 30-iyundan boshlab Rossiyaga vizasiz kiruvchi xorijiy fuqarolar uchun yangi qoidalar joriy etiladi. Endi sayohat qilishdan oldin siz Gosusluga RuID portalidan oldindan ro'yxatdan o'tishingiz va maxsus QR kod olishingiz kerak. Bu Yevrosiyo ittifoqi mamlakatlari, jumladan O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston fuqarolariga tegishli. Nima qilish kerak? Kirishdan kamida 72 soat oldin Gosusluga RuID portalida ro'yxatdan o'ting. Shaxsiy ma'lumotlaringiz, sayohat maqsadingiz, yo'nalishingiz va Rossiyadagi borayotgan manzilingizni ko'rsating. Surat va shaxsni tasdiqlovchi hujjatlarning skanerlangan nusxalarini yuklang. Chegarada taqdim etilishi kerak bo'lgan QR kodni oling. Favqulodda vaziyatlarda, masalan, qarindoshlarning kasalligi yoki o'limi ro'yxatga olish kirishdan 4 soat oldin bajarilishi mumkin. Ariza 90 kun davomida amal qiladi. Agar sayohat amalga oshirilmasa, protsedurani takrorlash kerak. Qo'shimcha talablar: chegarada biometrik nazorat, suratga olish va barmoq izlarini olish amalga oshiriladi. Belarus fuqarolari, diplomatlar va 6 yoshgacha bo'lgan bolalar uchun istisnolar mavjud. 6 yoshdan 18 yoshgacha bo'lgan bolalar faqat ota-onasi yoki qonuniy vakillari hamkorligida kirishlari mumkin. Ushbu chora-tadbirlar migratsiya ustidan nazoratni kuchaytirish, hujjat aylanishini soddalashtirish va qonuniy migratsiyaga qarshi kurashish qaratilgan. Migrantning raqamli profili davlat organlari bilan o'zaro munosabatlarning barcha bosqichlarida qo'llaniladi. Shuni ta'kidlash kerakki, muvaffaqiyatli ro'yxatdan o'tish va QR kodni olish mamlakatga kirishni kafolatlamaydi. Chegarachilar Rossiyaga tashrif buyuruvchini taqiqlash kabi asoslar mavjud bo'lsa, kirishni rad etish huquqini saqlab qoladi. Qo'shimcha ma'lumot va ro'yxatdan o'tish uchun Gosusluga RuID rasmiy portaliga tashrif buyuring.